Qishloqlar, tayyor bo'linglar, ular xohlagan vaqt kelib qolishi mumkin. Ha, to'g'ri aytasan, biz tayyormiz, Kompot, xavotir olma. Ha, bo'ldi. Barchalar tayyor bo'lgan bo'lsanglar, yaxshi, barcha-barchaga salom bo'laman. Mana ismim Kompot va meni video roligimga xush kelibsizlar. Obunachilar, agarda sizlar nima bo'lyapti deydiganlar bo'lsa, qisqasi biz yangiliklardan ko'rdik. Bu yerda 13-qishloqda zombilar toshib kelayotgan, to'g'rimi qishloqqa? Ha, obunachilar, bu yerda 13-qishloqda zombilar toshib kelishyapti. Ha, to'g'ri aytasan. Qisqasi obunachilar, mana ko'rishinglar mumkin, hozir biza anavi qilib olganmiz, o'zimizdagi sharoitlar qilib olganmiz. Ha, Kompot, to'ppa to'g'ri aytyapsan, lekin bilmadim nima bo'lar ekan. Mayli, xavotir olma. Obunachilar, mana ko'rishinglar mumkin, hozir kelib qolishi kerak demoqchi edim. Tushunmadim, Kompot, bu nima bu? Tushunmadim. Bu qanaqadir biti, qanaqadir тупой ga o'xshayapti. Tushunmadim, qani hozir oldiga boraychi, qanaqa gap ekan. Hoy, zombi? Voy zombi. Yoki bu voy, tushunmadim. Voy sanama, ketay oldimdan. Ye. Yo, men qarang, bitta o'rdak o'lib ketib qoldi boru. Ha, to'g'ri bor. Ey, вообще noob zombi ekan u, nima? Bitta shu uchun biz shuncha vahima qildikmi? Manimcha shunday bo'lsa kerak, yana noob zombilar kelsa kerak, borib bitta tuflab qo'yib o'ldirib qo'ydik. Yo, tuflab ham qo'ymadi, bitta turtib qo'ydik, yo, bitta shamol bo'lganiga o'lib qoldi. Ha, to'g'ri aytyapsan, lekin bilmadim, mayli, manam juda ham kuldim boru. Mayli, qani yana bu kelarkan, hozir biza kelamiz, tushundingmi? Qayerga ketyapsizlar? Biza borki, buni borki, boshqa narsalar bilan yo'q qilib yuboramiz. Manimcha boshqa kelmasa kerak, o'sha bitta o'zi kelgan bo'lsa kerak. Ha, to'g'ri, bilmadim, lekin juda ham zo'r kulgili bo'ldi deb o'ylayman. Ha, nima ham deydi, boki mana kulgili bo'ldi, Kompot, ishona beray, qara. Sen boki o'zingni tashqaridan ko'rmading-da. Ha, mayli, bo'lmasa bo'pti qishloqlar. Eh, obunachilar, man ko'rishinglar mumkin. Bittagina noob zombi uchun shuncha vahima bor. Ana endi mazza qilib dam olaman. Ha, mayli, qaytib kelmasa kerak, hech qanaqa noob zombi bo'lsa kerak. Okey, mayli, bo'lmasa ketdik, dam olamiz. Narsalarimni joylashtiraychi bir gap bo'lar. Okey. Hop, hamma qishloqlar manimcha ketdi uyiga. Okey, bo'lim barchalarini qo'yamiz. Pap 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 qo'yamiz ana endi kompyuterga maza qilib o'tirib o'yin o'ynaymiz. Obunachilar, anchadan beri o'yin o'ynash xohlagandim, lekin undan oldin biz hozir polizimizni qilishimizni kerak demoqchi edim, tushunmadim. Hoy hoy hoy. Voy salani voy, kim bular bu? Вообще bu almazli ana u zombilar kelib olibdi. Tushunmadim. Ana endi bu noob, pro zombilar kelyapti, tushunmadim. Men o'ylagan narsa bo'lmasin ish qilib, juda ham yomon bo'lmasa bu. To'xtanglar. Hoy zombilar, men bilan hazillashyapsizlarmi? Tushunmadim. Hozir men sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Ey, buni qaranglar, juda ham ko'p pro zombilar kelibdi. G'alati g'alati. Mana bu yerda ochib bir. Hoy, yordam ey qishloqlar. Xo'sh, hech kim eshitmayapti, tushunmadim. Mani urib olishdi mana ular. Qanday qilib chiqaman endi? Voy salani, voy ketay oldimdan, ey, birdan hujum qilmoqchi bo'lyapti. Ey, bu qaranglar, qilichi ham chiqib turibdi. Ketay, hozir men senga ko'rsatib qo'yaman qilich qanaqa bo'lishini. Hozir mana shunaqa barcha bronyalarni olamiz. Okey, jup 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 kiyib olamiz. Ularni olamiz. Ana нормальный. Ana endi ko'rsatib qo'yaman obunachilar bularga. Okey. Xo'sh, qani ko'rsatib qo'yaman. Kellaringcha, voy salani, nima ketay oldimdan, ey, yo'qolay. Oppa, нормально, нормально. Bitta bitta kellaring, любой ingga javob, hammangga javob. Короче, okey. Qani kel. Ammo бензопила bilan vurr vurr qilaman, ha. Vuz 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 vuz. Qoch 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 qoch, bu yerda portlata olish kerak, to'xtanglar, to'xtanglar. Voy, voy, mana bu qaranglar, mana bu ana yondirishga ham qo'ymadi. Bor, o yaxshi. Ko'plari yo'q bo'lib ketdi. Ana endi bularni ochish kerak, ochish kerak. Obunachilar, maksimalni ochish kerak, chunki bularni yo'q qilmasak umuman bo'lmaydi obunachilar. Oh my god, buni qaranglar, juda ham qulashini juda ham yomon ekan u bular. Bular bilan alohida gaplashib qo'yish kerak ekan, boru. Mana shu yerga kirib olaydi. Voy, ana endi любой ingga javob. Qani kira olasanlarmi? Kir, kirolmaysanmi? Eshik ochib bilmaysanlarmi? Yana kim tanlani pro deydi. Oppa, o'qlab olamiz obunachilar. O'qlab olib, mana endi mana bu derazalarni sindirib, hozir sindiramiz edi. Mana shu yerdan bar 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 qilib otamiz. E, ketib qolganni, sallani. Ketib qolishga kim hali ruxsat qo'ydi? Oppa, ana ketdi bittasi. Qani kel, ey, mana дробаш uzoqdan bormay ekan, to'xtanglar, hozir ochayda. Ana endi ko'rsatib qo'yaman hozir. Okey. Bu yoqqa kelinglar, ey, дробаш im borligi esimda yo'q mani. Bir dirs dirs nima дробаш da o'lmayapti bular? Yo'q bo'lishi juda ham qiyin ekan u дробаш da. Xo'p, yaxshi, yaxshi. Bularni bo'lmasa mayli. Oho, mana bu bular, qani bu qanaqa arjaligini bilmam. A, bu to'xtanglar, bu Uzi deyilarmidi obunachilar? Bu Uzi deyilardi adashmasam. Agarda obunachilar ozgina, voy, salani ketay oldimdan, ey, bu portlatib tashlaydi. Agar obunachilar ozginagina ovozim baland ketib chiqayotgan bo'lsa, uzr so'rayman. Sabab mana bu yerda zombilar mani uryoqtibdi. E, ketay, jonimga tegib ketdilaring, ey, boru. Ketay oldimdan, ey, Uzi bilan yo'q qilaman salani, boru. Uzimi, Makmi, Scorpionmi, короче, shunaqa оружие edi bor. Uncha bilmayman obunachilar. Оружие larga uncha qiziqmayman. Sizlar ham qiziqmanglar, maslahat bermayman. Oh my god, obunachilar, вообще kim qaranglar. Xo'p, ana endi qishloqlar qani ekan qishloqlar? Hoy, qishloqlar. Qishloqlar ketib qolganini qaranglar, qanday qochib ketishi mumkin? Yoki ular uyiga kirib ketibdimi hammasi, yoki qayergadir ketibdimikan, a? Tushunmadim, g'alati, g'alati. Mayli, mayli, nima bo'lganda ham obunachilar, mayli, nima ham derdim. Xo'sh, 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 yaxshi. Bo'lmasa hozir to'xtanglar, hozir noob kelgan bo'lsa, pro kelgan bo'lsa, ana endi hozir tushunmadim. Hacker kelishi kerak. Man nima edi fikrim bo'yicha. Hozir qishloqlar bilan bir gaplashib ko'raylik. Qishloqlar o'zi qayerda ekan, tushunmadim. To'xtanglar, lekin qishloqlar bilmadim, qishloqlar qayerga ketib qolgan bo'lishi mumkin? Ular mana shu yerda edi boya. Bilmadim, qanday bunday tez ketib qolishi mumkin? Obunachilar, mani savol. Bilmadim, bilmadim, bilmadim. Manimcha tugadi. Yo'q, tugamadi, tugamadi obunachilar, tugamadi. Hozir yanada ko'proq оружия larim olaydi, yana har nima bo'lishi mumkin. To'xtanglar. Nima olsam ekan? Xo'p, xayr. Nima olay? Lazerli olsammikan yoki minigunmi? Bilmadim, bilmadim obunachilar. Yana ko'p bir ikkita narsalarim bor. Mayli, mayli, tashqariga chiqaychi. Ha, tushunmadim. G'alati. U, buni qaranglar, qishloqlar kelibdi, qo'y, qishloqlar. Yo, sizlar nima, qishloqlar qayerga ketib qoldinglar? Men tushunmadim. Ey, qishloqlar, yaxshimisizlar? Gapon tushunmadim. Nima, sen bitta noob mana bu zombilarga kurasha olmadingmi? Ey, noob deysanmi? Oy, bu yerda borki pro zombilar keldi. Qanaqa pro? Nooblarni pro deyishga o'zi o'tib ketdingmi, Kompot? Hoy, hoy, qishloqqa mani tushun, ey, bu yerda borki prolar keldi. Men noobdan keyin, короче, pro, короче, pro zombilar keldida, mani, короче, bilasizlar, chik-chik baba qilib tashladi. Ya rostami? Qanday bunday bo'lishi mumkin? Endi bilmadim, bilmadim, endi qanday bunday bo'lishini o'zim ham bilmayman boru. Ana endi borki, men fikrimcha borki, bu noob prodan keyin manimcha hacker keladi, tushundinglarmi? Qanaqa hacker? Ha, mayli, mayli, bo'ldi. Оружия larni olib tayyorgarlik ko'ramiz bo'lmasa. Senga ishondik, Kompot. Albatta ishonishinglar kerak. Nima, men yolg'on gapiryapmanmi man sizlarga? Ey, tushunmadim men sizlarga. Ey, boraylik, oldimdan hozir man sizlarga bir ikkita narsa olib kelaman. To'xtanglar, to'xtanglar. Оружия larimni olib kelaman. Bir ikkita оружия larim bor edi. To'g'rirog'i, опа, нормально. Obunachilar, tushunmadim. Voy, Kompot, yordam. Ye, nima bo'ldi ekan? Yana nimadir qildimi deymanda hozir to'xtanglarda bitta mana olmachani yuboramiz. Yana kim kelibdi ekan? Pro hackerlar kelgan. Buni qaranglar, buni qaranglar, hackerni o'zi kelibdi. Mana hacker zombilar to'g'rirog'i. Вообще man kutganimdek bo'lyapti. Kompot, tezroq bizani qutqar. Вообще bo'lmayapti-ku. Tezroq qutqar, Kompot. What Bor, tezroq. obunachilar, вообще bir bilan alohida gaplashib qo'yish kerak ekan. Hoy, hacker zombilar. Qani bu yoqqa kellaringcha bitta bitta gaplashib qo'yaman. Oy, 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 sizlarni mana bu qaranglar, armiya bo'lib kelishini hozir bezapela bilan hammangni yo'q qilib. Давай, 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 nimaga ta'sir qilmayapti? Nimaga ta'sir qilmayapti? Oh my God, bu yerdan qochish kerak. Bu yerdan qochish kerak. Бензопила umuman ta'sir qilmadi obunachilar. Qishloqlar nima bo'ldi? Kompot, bizani qutqar, bizani lazerlar ostiga qo'yib ketdi. Давай. Xo'p, mayli, mayli, bo'ldi. Bularni yo'q qilib yuboraman. Voy, buni qaranglar, juda ham ko'p qurtday ko'payib ketganini qaranglar. Bularni qanday qilib yo'q qilib tashlashim mumkin bor? Mana bu qaranglar, bitta ham оружия larga uncha ta'sir qilmayapti. Umuman kamayishmayapti. To'xtanglar, to'xtanglar. Bu yerdan tezda surmasam bo'lmaydi. Quyonni rasmi chizmasam. Voy, salani ey, ko'rmayapman hech nimani. Ey, chiqay, yo'qolay oldimdan. Buni qaranglar, любой joyga otib tashlayapman boru. Ketlaring deb. Tushunmadim hozir nima bo'ldi obunachilar? Tushunmadim man. Xo'p, mayli obunachilar, mana ko'rishinglar mumkin. Men hozir mana bu yerga yana qaytib keldim. Hozir men ularga ko'rsatib qo'yaman yana nima qilishdi yoki nimadir bo'lishini. Bular mani nima Minecraftimni otib yubordim. Kim? San kelib sana Minecraftimni otib yuborasanmi? Oh my God, nima dedim? May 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 dedim. Ey, may qo'yib beringlar. Ey. Deydi-ku. Давай, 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 давай. Yo'qol, ey, salani, ey, salani bilan alohida gaplashaman hozir. To'xtab turinglar. To'xtab turinglar. Bu mani оружия larim uncha ta'sir qilmayapti. Manimcha hozir obunachilar mana bularni olishimiz kerak. Bularni olganimizdan keyin mana bu lazerli оружие. Ana endi lazerli оружие bilan любой ga javob mana bap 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 piu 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 qilyapmiz mana любой ga ana любой keluv endi. Hech qaysingdan qo'rqmayman da. Bitta bitta da. Tip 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 yaxshi yaxshi keyingisi keyingisi давай давай yaxshi yaxshi нормальный. Oy oy to'xtanglar uxlab qoldi. Uxlab qoldi. Hozir men senga ko'rsatib qo'yaman qanday urishni. Hozir mana tip tip Опа, нормально, нормально, нормально. Ana endi bunisi, bunisi, bunisi нормально. Qani, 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 qani. Tip, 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 tip. Ket, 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 ketlaring. Yo, buni qaranglar, obunachilar, juda ham ko'pligini qaranglar. Вообще bular bilan alohida gaplashish kerak. Bok, bular bilan bok lazer bilan emas, bular bilan bok boshqa narsa bilan. Ey, ketay oldimdan. Yaxshi, yaxshi. Давай, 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 давай. Нормально, нормально. Kompot bo'ldimi? Barchasi tugadimi? Manimcha hammasi tugadi qishloqlar. Hozir men sizlarga yordam beraman. Mana как раз to'xtanglar, mana bu lazerlar bo'lsa, qanday qilib lazerlarni zararsizlantirsam bo'lar ekan? Mana bu lazerni pastini buzsamchi? Umuman ta'sir qilmayapti-ku. Kompot nimadir qil tezroq. Bo'ldi, bo'ldi, sabr qilinglar. Hozir barchasini to'g'irlaymiz-da. Okey, obunachilar, hozir menga zo'r ajoyib fikr keldi. Men hozir bu hakerni juda ham oson buzamiz. Sababi bu oddiygina anavi bu sistema, oddiygina sistema. Sababi lazerli oddiygina sistema. Lazerni shuni ham o'chiramiz. Hozir ko'rsataman. Hoppa, нормально. Qani, ana yaxshi. Hoppa, bu o'xshadi. Bo'ldi, progress ketyapti. Ana endi bo'ldi. Voy, masalani qutqardim. Ha, Kompot juda ham o'xshadi. Katta rahmat. Lekin boki, san hali xursand bo'lishga shoshilmanglar. Hali bilasan prodan keyin nima kelishini. Ha, bilaman. Umuman taslim bo'lmaydigan, ya'ni immortal zombi. Keladi. O'lmas zombi keladi. Rostdanmi? Ha, uni yo'q qilib bo'lmaydi hech qachon. U mana o'zi ham mana bu yerga kelib o'tiribdi. Tushunmadim. Buni qaranglar, bularni tezroq yo'q qilishimiz kerak boru. Ha, to'g'ri aytasan, Kompot, nimadir qilaylik. To'xtab turinglar, menga zo'r оружие bor. Buni bittada chip-chip yo'q qilib yuboradigan, bu o'zicha kimman deb o'ylayapti bu братишка o'zini. Kel uka, o'zingcha soqol qo'yib olib, ha, oldimga kelyapsan, ha, bu zombi. Zombilarni bobosida bu, tushunyapsizlarmi? Zombilarni bobosi. Давай, kel. Любой ingga javob. Qani, go. Go. Любой ingga javob. Kel. Ye. Yana bir ikkita otaman, давай, давай. Pa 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 pa. To'xtaylik, to'xtaylik. Yana ozgina hozir obunachilar. Hozir, давай, kel, kel, давай. Kel. Ot tashlamayman. Kel. Endi nima otib bo'lmayapti, tushunmadim.